energetika tizimidagi inqiroz nega unda unga hokim aybdor energetika tizimidagi inqirozga hokim aybdor bo'lishi bu yerda ya'ni qarang bu yerda masalan ortiqxo'jayevni oladigan bo'lsak ortiqxo'jayevni men oldindan ham buni aytganman ham sezardim ham bu rejimniy tizim siyosatchisi emas edi ya'ni tizim tarbiyalagan siyosatchi siyosatchi e, emas режимный politik degan tushuncha bor e, bu yot bir siyosatchi edi tashqaridan kelgan chunki buni byurokratiya shakllantirgan inson emas buni prezident ham aytgan qo'yayotgan payt va bu e, sssr ta'sirida bo'lmagan nomenklaturaviy e, siyosatchi emas edi va tabiiyki buni e, tizim o'zidan uzoq uloqtirdi nima uchun masalan deylik shu energetika sohasiga ajratilgan pulga va bu sohadagi amalga oshirish qisqacha amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlarga boshqa siyosatchi nima edi javobgar edi ya'ni siyosatchimi o'sha mansabdor shaxs lekin ular ketmaydi va tizim hamisha avtokratiyalarda umuman ko'cha qoidalari bo'yicha harakat qiladigan ichki bir qoidalar bo'yicha harakat qiladigan siyosiy tizimlarda eng birinchi tizim e, zaif qatlamni o'zidan uloqtiradi o'ziga yot bo'lgan qatlamni o'zidan uloqtiradi boshqa aybdormi aybdor emasmi o'zidan uloqtirmaydi endi e, bir postimda ham yozgandim arido'aka mana qo'lda boshqaruv degan tushuncha bor va tizimli boshqaruv degan tushuncha bor qo'lda boshqaruvni qo'lda boshqaradigan bo'lsangiz tabiiy ravishda uning işte, egizi bu kuchlatish bo'lishi kerak yonida yonida siz kuch ishlatib turib uning yonida pul berib ya'ni motivatsiya yani bilan qo'lda boshqarib turib pul orqali motivatsiya qilishingiz mumkin emas unda butun tizim o'zini tashlab yuboradi demak qo'lda boshqaryapsizmi albatta kuchlatishingiz kerak tizimli boshqaryapsizmi pul taklif qilishingiz kerak bizda shunaqa qoida bo'ldiki qo'lda boshqarilyapti va pul taklif qilinyapti ya'ni bir biriga to'g'ri kelmaydigan yo'llar yo'llar ya'ni qo'lda boshqarayapsizmu pul taklif qilyapsiz pul hazm bo'lib ketyapti lekin boshqaruv yo'q chunki qo'lda boshqariladigan insonlarni faqat qo'rqitish kerak endi bu yerda de insonlar deganda kimni nazarda tutyapsiz o'sha şey, klerklar nimalar mansabdorlar boyagi xo'jalik yurituvchilar ular qo'rqsa ishlaydi faqat endi qarang mana misollar bor mana yaqinda kichkina bir transport sohasida krizis bo'ldi nima bo'ldi davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar idoralariga biriktirib berdi tamom ya'ni bu shunaqa tafakkurki qo'lda boshqaryapsizmi albatta qaysidir kuchlatish yoki kuchlatar organlarga topshirishingiz kerak endi mana sovuq anomal sovuq deyapti o'zi de. aslida anomal sovuq emas bu normal sovuq faqat bu oldingi bir nechta yilda bunaqa sovuq bo'lmayotgandi biz yoshligimizda ko'rganmiz bunday sovuqlarni <coughs> masalan qirq yoshlar atrofida bo'lsak ham endi nima bo'lyapti rejim qo'lda boshqarilyapti va sistema o'ziga yot bo'lgan va o'z navbatida zaif bo'lgan siyosatchimi mansabdor shaxsni o'zidan uloqtiryapti o'zidan uloqtiryapti va uning o'rniga buni ko'z yumib aytish mumkinki yo juda qattiq qo'l so'qong'ich mushtimzo'r insondan boshqa odam qo'yilmaydi bu tabiiy talab bu chunki o'sha egizaklar <laughs> almashtirilyapti hozir ya'ni <laughs> qo'lda boshqarilyapti o'sha mushtumzo'r men bilmayman kim kelyapti lekin shunday odam kelishi kerak tabiiy yoki bo'lmasa kuchlatar tizimlarga berish kerak endi hammasini ichki ishlar idoralari bilan d topshirib bo'lmaydi bu politsiya davlati bo'lib qoladi albatta politsiya davlati endi shuning uchun mana hozir o'zining mohiyatiga qaytyapti ya'ni qo'lda boshqarilyapsanmi demak yo mana shunday qattiq qo'l sovqong'ich mushtumzo'r odamni olib kelishing kerak o'shanda ish yuradi endi tizimli boshqaryotga boshqarmoqchi bo'lsangiz bu o'zi juda yam murakkab jarayon butun tizimni o'zgartirmagunicha tizimli, tizimli boshqariv bo'lmaydi deylik e, ichki ishlar idoralarini isloh e, qilmoqchi bo'lsangiz uning atrofidagi hamma vazirlikni isloh qilib chiqish kerak ya'ni bu murakkab bunga aralashmaymiz ya'ni tizimli boshqarganingizda pul taklif qilsangiz bo'ladi unda ishlaydi chunki tizimli boshqaruvda sirkulyatsiya bor pul taklif qilasiz boshqarmadimi o'rniga or, boshqa birovni bemalol ya'ni undan ham zo'r kvalifikatsiyasiga ega bo'lgan odamni olib kela olasiz qo'lda boshqaruvda olib kela kelolmaysiz qo'lda boshqaruvdanin boshqarishning muhim jihati sodiqlik ham bo'lishi kerak sodiq bo'lmagan insonlarni olib kela kelolmaysiz lekin qo'lda boshqarishning eng muhim belgilaridan biri bu kuchlatish endi hamid aka masalan o'sha yoki so'kish ortiqxo'jayevni mana o'sha ishdan olinishi masalasida demak energetik inqirozga bu to'g'ridan to'g'ri vazirlik albatta vazirlik vazirlik javob berishi kerak bu narsaga unda hokimiyat o'zi nimaga javob beradi hokimiyat o'sha joylardagi butun tizimning to'g'ri ishlashiga javob beradi bu yerda masalan mana energetika sohasi bo'lyaptimi deylik energetika bilan sizning hududingizdagi hamma korxona tashkilotlar muassasalar bog'liq demak hokimiyat bu albatta ya'ni hokim mana shu umumiy ko'rsatmalarni beradi va hududdagi xalq ta'limi muassasalari oliy ta'lim muassasalari ham mana shundan kelib chiqib ma'lum bir xatti harakatlarni amalga oshiradi masalan tizimli xuddi shu keysning tizimli boshqaruvini biz yevropada ko'rdik yevropa yozda bildiki rossiya muammo tug'diradi gazdan neftdan va unda energetik muammo vujudga kelishi mumkin va har bir hokim o'zining hududidagi vaziyatni o'zi biladi kimgadir gaz yaxshi yetib keladi kimgadir gaz yaxshi yetib kelmaydi kimningdir kimnidir zavod fabrikalari bor kimningdir transformatorlari eskirib qolgan va ular yozda hattoki har bir universitetga har bir xonadonga aytdiki sen deylik haroratni masalan yigirma yoki yigirma bir gradusdan ko'taradigan bo'lsang javobgarlik bor shu darajada ya'ni umumiy bu uh, siyosatni yuritadigan yakkaboshchilik asosida boshqaradigan va o'zining qabul qilgan qarorlari uchun javobgar bo'lgan mansabdor shaxslar hisoblanadi hokimlar endi bizlarda bu tamoman buzilib ketgan hokim bu o'zining ishini ham bajaradi va sohaviy professional faoliyatga ham aralashadida professional faoliyatga ham aralashadi bu absolyut mumkin emas u aralashadimi aralashtiriladimi yoki shaxsiy tashabbusmi albatta shaxsiy tashabbus, tashabbus emas bu vakolat berilgan ya'ni qandaydir yozma vakolati bor qandaydir og'zaki vakolati bor qarangda e, bir qiziq masalada mana xohlagan bir hokimiyat organingizga borib senda bugundan boshlab cheksiz nimalar bor huquqlar bor boyagi qo'pol bo'lsa ham aytamiz bos deymizku u dhhga aytyapsizmi ichki ishlar idoralariga aytayapsizmi hokimga aytyapsizmi oddiy bir bog'cha mudirasiga aytyapsizmi u monstrga aylanadi u kuchlatib boshlaydi farqi yo'q kim bo'lishidan qat'iy nazar ya'ni bu deylik bir oldingi rejimda buni kuchlatar tizimlarga aytilgan bo'lsa gap bu rejimda boshqalarga aytilgan bo'lsa bu o'zi bunday deyishning o'zi noto'g'ri ya'ni har kim konstitutsiyada ko'rsatilgan o'zining vazifalarini bajarishi kerak prokurormi u o'zbekiston respublikasida qonunlarning bir xilda va aniq bajarilishi ustidan davlat nazoratini amalga oshirish kerak hokimlar joylardagi sohaviy boshqaruvda umumiy davlat siyosatini yo'nalishlarini belgilab berish kerak hokim yaxshi futboldagi yaxshi hakamga o'xshab ko'rinmaydigan inson bo'ladi umumiy yo'nalishni ko'rsatadi kimdir noto'g'ri ish qilayotgan bo'lsa to'g'irlab qo'yadi hokim eng kam ko'rinadigan mansabdor shaxs bo'lishi <cursus> kerak nega unda u siyosiy lavozim siyosiyligida ham shundada siyosiyligi ham shunda masalan siyosat ko'proq yuzaga chiqishi uh, u umumiy yo'nalishni ko'rsatadi masalan uh, zelenskiyni faoliyatini qaraylik mm. zelenskiy bu uh, deylik deyarli har kun yoki kun o'tkazib nima uh, qiladi spich qiladi butun xalqqa butun dunyoga mm. lekin u uh, energetika sohasiga ham uh, boyagi burni tiqayotgani yo'q harbiylarga ham burnini tiqayotgani yo'q lekin ikkinchi taraf putinni xatti harakatlarini ko'raylik ya'ni bu mana shunday ishlaydi butun dunyoda va prezident prezident ham aslida mana shu umumiy yo'nalishni ko'rsatish kerak va har bir sohaga o'zining insonini qo'yish kerak bo'ladi